Hammaga salom, sizlardan Uchun. Biz bugungi darsimizda mana bunaqa o'yinlar uchun ajoyib bo'lgan prevyu tayyorlashni ko'rib chiqamiz. Unday bo'lsa boshladik. Do'stlar, boshlashdan oldin sizlarga bir yangiligim bor. YouTube kanalimiz uchun nima desam bo'ladi? Aksiya boshlandi. Qanaqa aksiya? 1 gigabaytli aksiya. Xo'sh, 1 gigabaytli aksiya bu qanday? Siz aksiyamizda ishtirok etasiz va 1 gigabayt yutib olish imkoningiz bor. Xo'sh, buning shartlari juda ham oddiy. Kanalimizga o'tasiz, podpisatsiya bo'lasiz hamda qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yasiz. Keyin esa Telegram kanalimizga YouTube kanalimiz uchun shapka hamda avatarkani tayyorlab bizga jo'natasiz. Biz buni eng yaxshilarini tanlab olib, uni aholi tariqasida YouTube kanalimizda e'lon qilamiz va sizga 1 gigabayt taqdim etiladi. O'sha shart mana shunaqa. Yana qolgan ma'lumotlarni Telegramda yozib qo'yganman. Bunday bo'lsa, qani boshladik. Xo'sh, men o'zimga kerakli bo'lgan narsalarni ochib olganman. Mana qaniyni boshlasak ham bo'ladi. Hop, yangi oyni ochib olamiz. 1920 ga 1080. Hop, 72 ni 300. Xo'sh, yangi oyni ochib olgandan so'ng birinchi qiladigan ishimiz albatta rang berish bo'ladi. Rang berishda o'zimizni shu o'yin personajiga moslab olgan holda rang tanlaymiz. Xo'sh, mana shu qizil rang. Men boyagi dizaynda qilganimda mana shu qizil rangni tanlaganman. Xo'sh, endi bunaqa variantlari ham bor. Mana shunaqa ishlar ham qilganda. Xo'sh, mana shu o'yinchimizni obutamizda Ctrl T bilan sal kattalashtirib qo'yamiz. Keyin mana shunday qilib. Bunga ozgina effekt beramiz. Kamera filtr bo'limiga o'tib, sal pushti rangga kirgizib, basicdan rangni to'g'rilaymiz. Kontrast. Teksturni sal pasaytirib qo'yamiz. Xo'sh, mana shunaqa bo'lgandan keyin biz ikkinchi mana bu narsani qilamiz. Biz bu narsani mana sunray. Internetdan xuddi shuni sunray deb qidirsalaringiz chiqib keladi. Buni katta qilib turib, mana shu yoqqa o'tkazib qo'yamiz. Buni pastga tushiramiz bitta. Opacity 10% yetadi. Buni rangini color overlay oq. Xo'sh, mana 5% yetar ekan. Xo'sh, endi biz mana bu joyga tekst yozib olishimiz kerak. Mana bu tekstni. Tekst yozishdan oldin bunga yana bir ozgina qo'shimcha effekt beramiz. Brush toolni olib turib, birinchi layerni pastidan flyayer ochib olamiz. Keyin mana bu joyda xuddi mana shu kodni yozsalaringiz shu rang chiqib keladi. Biz mana shuni orqasiga bitta tashib qo'yamizda Ctrl T ni bosgan holda kattalashtiramiz. Xo'sh, endi buni linear dodge qilib qo'yamiz. Linear dodge bu yorqinroq narsa. Xo'sh, endi tekst yozsak bo'ladi. Biz bu joyga tekst yozib olamiz.
bilet shenji. Bu nima degani? Bu bilet shenji bu o'yinchi ko'ryapsizlar, birovdan o'qib qo'ygan. Shunaqa personaji bor ekan shu o'yinda. Biz shuni tayyorlab beramiz kanaliga. Mana shu joyga yana ozgina effekt beramiz. Endi fontini sal o'zgartirish kerak. Mana shunaqaga. Videoda ishlatgan fayllarni hammasini opsiyaniyada qoldiraman, bemalol kirib yuklab olishingiz mumkin. Mana shunaqa. Biletsen degan endi sal ozgina ishlov beramiz. Bu ishlov bergan draw shadow. Xuddi mana shunani yossalaringiz mana shunaqa kichkina bo'lib tushadi. Endi yana bir marta draw shadowga bosganda shu sonlarni yossalaringiz sizlarga mana shunaqa bo'lib chiqadi. Buni mana shuni qo'yamiz. Mana bu mana shunaqa effekt berganimizdan so'ng endi biz pastga buni surtgan vaqtda bu qandaydir bir nima gap aytishdi. Shu gap mana shunaqa. Yana ozgina qiyshaytiramiz. Mana bunga ham ozgina bir shadow berib qo'yamiz. Ikkinchisini lazim emas. Kichkina qo'yamiz. Xo'sh, mana bu joyda ko'ryapsizlar, mana embrace berilgan. Endi biz buni bermay qo'yaveramiz. Chunki oq rang yaxshi ekan. Mana shu sendini kopiya qilib turib flip horizontal yaxshisi ko'rinmasin deb kallasi ko'rinsin. Pastga ham kallachasi chiqib tursin. Endi esa mana biz yana bittasini kopiya qilib turib mana shu joyga qo'yib qo'yamiz. Mana shu bilan hammasini shift bilan belgilab turib Ctrl E bilan birlashtirib qo'yamiz. Mana filtr bo'limidan blur, motion blur. Bularga motion blur berib qo'yamiz bitta. Endi ikkinchi bo'lim mana asosiy joyini tayyorlab oldik. Endi biz qiladigan ishimiz mana bunaqa olov effektni berish, keyin mana bunaqa yorug'lik effekti. Mana olov ham tayyor turibdi. Ctrl T ni bosib turib flip horizontal yerga qo'yamizda, Ctrl U ni bosib turib mana bu yorug'ligini 100% qilib qo'yamiz. Mana 100% qo'yamiz. Keyin xuddi mana shuni kopiya qilib turib shu joyga qo'yib qo'yamiz. Mana bu qolganlarni cho'ktashaveramiz.
Mana shunday. Endi bizda oxirgi ish qoldi. Bu ham light, yorug'lik. Ushbu yorug'likni personajimizning orqasiga o'tkazib qo'yamiz. Mana shunday qilib, keyin xuddi shuni kopiya qilib turib, oyog'ini osmondan qilamiz. Keyin esa bu joyga qo'yamiz. Bu burchagiga. Mana dizaynimiz ham tayyor. Video yoqqan bo'lsa kanalimizga obuna bo'ling, like hamda podpisatsiya bo'lishni unutmang. Aksiyamizda faol ishtirok eting. Hammaga xayr. Y yo no quiero descansar. Resuena por la pared, creando una canción. No quiero perder el ritmo. Y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más